Assalomu alaykum aziz muxlis. Baydenning Ukraina bo'yicha siyosati 3-chi jahon urushiga olib keladi. AQSh prezidenti Jo Bayden Ukraina bo'yicha siyosati bilan insoniyatni 3-chi jahon urushi sari undayotgani bo'lishi mumkin. Bu fikrni Donald Tramp bildirdi. Agar siz Baydenning Ukrainaga nisbatan qo'ygan qadamlarini kuzatib, tushunsangiz, u tizimli ravishda, ehtimol ongsiz ravishda bizni tez orada 3-chi jahon urushiga aylanishi mumkin bo'lgan holatga undayotganini ko'rasiz. Shuningdek, 20 fevral kuni Floridada bo'lib o'tgan mitingga, agar Amerika ma'muriyati rahbari lavozimiga qayta saylansa, darhol Rossiya yetakchisi Vladimir Putin va Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiyga qo'ng'iroq qilib, imkon qadar tez Ukraina atrofidagi vaziyatni hal qilish uchun uchrashuv tashkil qilishini aytgan.